Paşam hangi tarafta? Bu tarafta mı? Bu tarafta. Vallahi ben üstadım işime gelen taraftan. O zaman soldanmış. Aynen. Evet. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hayot yo'llari bizni gohida kutganimiz, gohida kutmaganimiz insonlar bilan uchrashtiradi. Va uchrashganimiz insonlar bilan bir shaklda biror tomonga qarab yurishni uddalayotgan bo'lsak, demak, u insonlar bilan bizning o'rtamizda qandaydir bir bog'liqlik bor. Bir o'xshashlik bor. Bir hamlik bor. Ham deganda ham fikr, hamdard kabi. O'shaning uchun biz ular bilan biror tomonga qarab birgalikda harakat qila olamiz. Maslagimiz bir bo'lishi mumkin, qarashlarimiz bir bo'lishi mumkin. Lekin masala sizni fikrlaringizga, sizni qarashlaringizga mutlaqo teskari bo'lgan, qarshi bo'lgan insonlarning orasida ham o'zgarishni qila olish, ularni to'g'ri deb bilganingiz tomonga yo'naltira olish. Bu ham bir katta bir vazifa aslida. Bu odamlar menga o'xshamaydi, ularning fikri menikiga o'xshamaydi deb to'g'ri deb bilganingiz bir narsalarni u odamlardan qizg'onishingiz yoki uchraydiganingiz qarshiliklardan qo'rqishingiz bir kun kelib balki pushaymon qilishga olib keladi. Kichkinaligimizda bir serial bor edi. Xinoli qor degan. Ana shu serialda esizda bo'lsa Ali muallim degan bir muallim bo'lardi. Va deyarli u qishloqqa kelgandan keyin, Xinoli qor qishlog'iga kelgandan keyin boshqa uni qo'llab-quvvatlaydigan, uni tushunadigan odamlar qul bilan sanoqli edi. İnsanlarda cahillik var idi. O'rganib qolganlar bir tartib bor edi, uni birovni kelib o'zgartirishini istamasdilar. Lekin Ali muallim va Nazar kabilar bu narsalarni o'zgartirishga harakat qilishadi. Ya'ni bir shaklda mujodala, kurash olib borishadi. Ha, bu kurashlar mutxish fojialar bilan tugashi mumkinmi? Tabiiyki mumkin. Hayotda bunday holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Lekin bu degani, ya'ni menga bir ziyon kelishi mumkin degan bir qarash u mujodalani to'xtatishga sabab bo'la olmaydi. Chunki agar siz u mujodalani to'xtatadigan bo'lsangiz, siz endi vijdoningiz bilan mujodala qilishingiz kerak bo'ladi. Vijdoningiz sizga har kuni qo'rqoqligingizni nomardligingizni eslatishni boshlaydi. O'shaning uchun to'g'ri deb bilganlarimizni tuzatilishi kerak deb bilganlarimizni, o'zgartirilishi kerak deb o'ylayotganlarimizni o'zgartirish uchun, tuzatish uchun, yaxshilash uchun har doim harakat qilishimiz kerak. Uchraydiganimiz qarshiliklarga qaramasdan ularga balki bardoshli bo'lib. Xuddi Ali muallimdek
huddu nazardik. Cabbar ağalar her daim vardır. Zor avanlar, müştüm zorlar. Sizni yok kılış için her narsaga tayyor bo'lgan insanlar her daim vardır. Ularning qo'lida kuch bo'lishi mumkin. Davlat bo'lishi mumkin. Sarvat bo'lishi mumkin. Her narsa bo'lishi mumkin. Sizda hech narsa bo'lmasligi mumkin. Bu xuddiki boyagi Ibrohim alayhissalom qissasidagi chumolini vazifasiga o'xshagan vazifadir. Nima bilan bandsiz? Nima qilmoqchisiz? Ertaga ajal kelganda maqsadingiz tomon qancha yurolganingizni eslab o'zingizni xotirjam qila olasiz. Men o'ylayman bizni ko'proq o'rta yoshdagilar va yoki bilmadim endi hayotni anglay boshlagan yoshlar tomosha qiladi deb o'ylayman. Ya'ni ikkilanib turgan odamlar ko'proq tomosha qiladi deb o'ylayman. Bir tomonni tanlaganlar kamroq tomosha qilsa kerak deb o'ylayman. Chunki fikrlarga, turtkilarga hali tarafını aniqlamaganlar ko'proq ehtiyoj sezadi. Ming bitta savollar ichida qovrilib yotganlar, nima qilishini bilolmayotganlar, chora qidirayotganlar, hayotini bir qadar tizginga solish uchun, yana ozgina durustroq bo'lishini, yaxshiroq bo'lishini ta'minlash uchun oldida turgan o'nlab yo'ldan birini tanlashda xato qilmaslik uchun bilmadim. Shunaqa, ya'ni bir qadar chora qidirayotgan odamlar tomosha qiladi deb o'ylayman. Va har doim bunday balki bizniki bilan bir xil, balki biznikiga o'xshamagan, balki qo'shiladiganimiz, balki qo'shilmaydiganimiz qarashlar yordamchi bo'ladi. Ya'ni bir rota olishimizga, manzilimizga olib boradigan o'sha yo'lni aniqlab olishimizga yordam beradi deb o'ylayman. Yoki shu yordam beradi deb umid qilayotganlar, ishonayotganlar bizni tomosha qiladi. Buni qayerdan bilamiz? Buni yozilayotgan maktublardan, izohlardan, boshqa narsalardan bilamiz. Uchrashuvlarda buni bilamiz. Shunday do'stlarimiz bo'lsa agar oramizda, hozir tomosha qilib turganlar orasida. To'xtamaslik kerak. Ko'p o'qish kerak, ko'p izlanish kerak, ko'p ham suhbat bo'lish kerak. Ilm olish kerak, tafakkur qilish kerak, fikr qilish kerak. Tafakkur bilan fikrning nima farqi bor desiz, fikr oniy. Bir narsaga juda qisqa vaqt ichida bir mulohaza qilish bu bir fikrdir. Shu yerda bir qush sayrayapti. Men bu qanaqa qush ekan? Ovozini umrimda eshitmaganman, o'zini hech ko'rmaganman. Qarasam ko'ramanmi? Shakli qanaqa ekan? Bunaqamikin? Deb o'zimdagi bor ma'lumotlarga tayangan holda, ha, bu bir bunaqa qush bo'lsa kerak, ovoziga qaraganda. Shakli ham bu hujjatli filmda ko'rgandim. Mana bunaqa edi shakli deb bor narsalarga, o'zimda bor narsalarga tayanib uni mulohaza qilishim shu paytning o'zida bu bir fikrdir.
siz gibi nasıl soruyorsunuz, bir cevap veremen, özümdeki menbaalarga tayanıp, bu bir fikirdir. Ama tefekkür uzak müddetli, düşünüş, izleş şeklidir. Uzak tefekkür kılas, uzak fikir kılalmıyız. Fikir cereyanı uzayıp gitti mi, o yıllarga çözülüşü mümkün. Bir umurga çözülüşü mümkün. Bu tefekkür kılıştır. İkilesiyen bitti, uzaktan keladi ama fikir, men özümce de fikir bu kısa müddette, tefekkür bu uzak müddet. Vakt gereği buladı. Bir masalanı düşünüp alış için vaktki ihtiyacı bugün de uzak vaktki bu tefekkür buladı. Belki ustazlar bizden yakışırağı buluşadı. Belki başka çırağı buluşaya mümkün. Ben şimdi özümce hazır. Şimdi fikir kim kaldı da. Yani fikir kılıçtan, tefekkür kılıçtan tohtamazlık gerek. Bir narsani o'rganib olib bilishni o'zi, hattoki hayotga tatbiq qilishni o'zi ham yetarsizdir. Siz bu ishni biladiganlarga yaqin bo'lishingiz kerak. Atrofingizda u masalani, u bilimni biladigan odamlar bo'lishi kerak. Shunchaki bilimli bo'lish yetmaydi, bilimlilar davrasida ham bo'lish kerak. Bir muhandis, muhandislikni o'rganishi yetmaydi. O'zi bilan o'zi bo'lib qolsa, o'qigan narsalarini bilishga yaramaydi. Hayot qayerga qarab oqqanini, rivojlanish qayerga qarab ko'tarilganini sezmay qoladi. Bugun bu hamma bir tuxumi palaqda bo'lmay ochib chiqqan inkubator yasasa ham büyük bir kashfiyot qildim deb o'ylab qolishi mumkin. Dunyo qayerga qarab ketganidan bexabar qolib ketishi mumkin. O'shaning uchun o'ziga o'xshagan davrada o'zi qiziqadigan narsalarga qiziqadigan odamlarga yaqinroq bo'lish kerak. Bir natijaga erishish uchun. Bir yozuvchini yozuvchilar davrasida bo'lgani yaxshi. Bir rejissyonun rejissyonlar davrasida. Yani alohida qola olmaydi. Alohida rivojlana olmaydi. Bu biraz qiyin.